qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublika xalqi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, yana murojaatim sizga, Xudo xolasa, mana bugun 29-yanvar. Xudo xolasa mana oxirgi marta 102 ga 2025-yil 2-noyabrda murojaat qilganman oxirgi marta. Shunda meni oila a'zolarim boshqa tuman, boshqa joyda yashab turib, men yashash xonadonimga kelib 360 kuzatuv kameralarini sindirib, yollanma ustalarni olib kelib, agarotimiz poliz mahsulotlari, sabzi, turib, shovg'on, shu qishda hamini yozda yegin deydi-yu, o'sha ekib pishadigan holatga kelib qolgan paytda singlim, onam kelib asha agarotlar buzdirib, yollanma ustalarga shunaqa qilganda 102 qilganman. Oxirgi marta qilgan 102 shu. Undan tashqari oktyabr oyi, sentyabr oyi, avgust oyi qilganman. Shu menga ziyon yetkazishgan sari men davlat ichki ishlariga murojaat qilganman ko'proq. Lekin murojaatlarim javobsiz, shunday yopiqlik holatda qolib ketgan. Endi hozir mana 3 kun 4 kundan beri kimdir uchastka o'yman deb telefon qilyapti, o'zini tanishtirmaydi. Yana kimdir men tergovchiman deb telefon qilyapti. O'zbekiston Respublikasi JPKni 261-modda va 264-moddaga asoslantirib menga ruhiy ta'zir, ya'ni qo'rqitish so'zlari bilan juda ko'p marotaba telefon qilishyapti. Nima sababdan chaqiryapsizlar, nima maqsad desa, arizalaringiz qolib ketgan ekan o'sha paytda deyapti. Endi u ariza muddatimiz mana o'zingiz aytyapsiz, hurmatli prezident, 15 kundan 1 oygacha. Oradan 2,5 oy o'tib ketgan u arizalarga. Endi u 2,5 oy o'tib ketgan arizani qanday u narsani endi ko'taryapti? Endi men boshqa ma'lumotlar bo'yicha axborot xizmatlariga murojaat qilib, boshqa ishlar bo'yicha oshkora bo'lib ketgan asha ishlar endi qandaydir bu narsaga ta'siri bo'lyapti shekilli. Bular qandaydir meni chaqirtirib turib, o'zini aybdor qilib, maqsad olib kelib olishni. Eski tizimlarda, biz sharxonlarda shunaqa bo'lgan. Hozirgacha bor u tizim. Asha biroq o'zini haqqini talab qilib, o'zini haqqi uchun kurashsa, birpasda yo jinni banisa, yo yana asha bir nimalarni asoslab turib 15 sutkaga olib kelib olib, keyin ashana qilib qamab ashanaqa qiladi. Chunki eski tizim bizda hali ham yo'qolgani yo'q. Endi bu gapim bilan nima demoqchiman? Men ham shu tinch qo'yishini xohlayman. Hozirgi holatda menga tinchlik kerak. Sababi mana o'zingizlarning xabaringlar bor. 2025-yil 18-dekabr kuni biz uyimizga davlat xodimlari, ijrochilar bosqinchilik qilib kirib, buzib, yirtib, hamma yoqni sindirib, ko'chirgan, talon-taroj qilib ko'chalarimizni. Mana Xudo xolasa bugun 42 kun bo'ldi. Hali bu ko'chalarimizni olmadik. MIB xodimlar o'zini xatti-harakat, o'zini noto'g'ri, noqonuniy qilgan xatti-harakatlarni yopish bilan ovora. Lekin Xudo xolasa men shu yuklarni baribir olaman. Bu narsa prezidentimiz Xudo xolasa meni ko'ryapti, eshitayotgandir. Prezidentimizgacha boradi. Xudo xolasa prezidentgacha olib boraman men mana shu narsani haqiqat uchun. Baribir boraman. Mendan nima desa bo'ladi, o'zimni xato qilishimni kutib, yo'q xato qilishga majbur qilayotgan odamlar meni yaxshilab eshitib olinglar. Bu sizlar o'ylayotgan narsa kalta o'y. Men bu sizlarga 100% javob beraman. Xudo xolasa haqiqatda men prezidentimizga olib chiqaman. Ana keyin yuqori turuvchi prezidentimiz tomonidan yuqori turuvchi tayinlangan guruhlar bu ishga
aralashgandan keyin men sizlar bilan yuzma-yuz o'tirib, hammanglar bilan bitta-bitta gaplashaman, Xudo xohlasa inshaalloh. Prezidentimizga men ishonaman. Men ham shu yurt farzandiman. Prezidentimga qilayotgan murojaatim prezidentimiz chetda qoldirmaydi. Shu narsadan men umidvorman. Shu narsaga ishonaman. Xudo xohlasa, shu noqonuniy buzgan, noqonuniy ko'chirgan, ziyon yetgan, moddiy, ma'naviy yetgan zararlarni Xudo xohlasa qoplattiraman. Qoplab beradi hali Xudo xohlasa. Prezidentimiz shu narsani hali mahkam ushlab turib qoplaysan degan paytda men sizlar bilan gaplashaman, Xudo xohlasa. Ungacha men harakatdan to'xtamayman. Shuni bilinglar, meni xato qilishimni yoki xatoga yo'l qo'yishimni yoki xato qildirishga majbur qilamiz deb yurgan odamlar, sizlar xato o'ylayapsizlar o'zinglar. Hech hijolat bo'lmanglar. Sizlar qilgan noqonuniy narsalar chetda qolmaydi. Haqiqat baribir haqiqatligicha qoladi, Xudo xohlasa. Bu haqiqat chiqadi. Ana keyin men sizlarni ahvolinglarga ko'raman. Shunda salom alaykum qilamiz sizlar bilan. Assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar. Mana bizim mahallamizda 5-6 yildan beri tinchlik bo'lmayapti. Mana yerda bizim Abdullaga degan qo'shnimiz bo'ladi. Uni farzandlari bor, Xayrullo, Adhamjon qizi bor. Bu Xayrullo mana yoshligidan mana bizim mahallada katta bo'lgan bola. Mana hamma biladi mana buni. Bu boladan bir yomonlik ko'rganimiz yo'q. Bizga bir yomonlik bilganimiz yo'q. Yaxshi, endi bir yoshlik qilib, bir ikkita bir degan ishlari bor, to'g'ri. Mana endi ishlardan qaytib to'g'ri yo'lga kiryapti hozir bu bola. Mana shu bolaga endi mahalla hamma yordam berishimiz kerak. Hozir mana bu bolani yashayotgan uydan chiqarib yuboryapti. Bu qayerga boradi endi hozir bola chaqasi bilan? Shunga biz hamma shu hallaga yordam berishga chaqiramiz. Mahalla-ko'y Xayrullohni mana yaxshiga hamma bilamiz. Hamma Xayrullohga shu uy joydan o'zini ulushini olib bersani so'raymiz. Assalomu alaykum o'rtoqlar, yaxshimisizlar? Endi Xayrullo endi hozir to'g'ri endi o'ylab qarasak, bu ham hozir uysiz qolib ketyapti. Hozir endi misolan uy sotilgan bilan boshqa bo'lgan bilan misolan bu Xayrulloga umuman bu sotilgan uyda bunga umuman foydasi ham yo'q. Shunga endi nima qilsalaring, agar shu Xayrulloga ana shu uyda hech bo'lmasa yarmini bo'lib bersalaring ham shunga. Endi buni oilasi bor boshqa. To'g'ri, endi hozir mana Hafiz akam gapirdi. Oldin men bitta qilgan ishlari bor dedi. Endi kim xato qilmabdi, kimdan o'tmabdi? Hammadan o'tgan. To'g'rimi sohibjon? Hammadan o'tgan, hammadan xatolik o'tgan. Hamma ham adashgan. Endi bir nimani bir to'g'ri anaqa qilib shu Xayrullohni shu yerdan ulushini chiqarib berib shu yerdan. Endi biz yomonlik ko'rganimiz yo'q bu boladan. Biz yoshligimizdan beri bilamiz, mana shu bola mana shu yerda tug'ilgan, shu yerda o'sgan, mana shu yerda. Yaxshi bola. Ha, mana shu yerda kimga nima yordam bo'lsa qiladi. Boshqa qiladi. Endi nima jinoyat qilgan bo'lsa, bu o'zi uchun qilgan, xalq uchun yo birovga ziyon keltirgan yo'q. Endi jinoyat qilgan bo'lsa, o'zining jabrini tortib, jazosini tortib qaytib kelgan. Endi undan kelgandan keyin hali birovga bir ziyoni tekkanini, to'g'rimi sohibjon? Ziyon tekkanini ko'rganimiz ham yo'q, bilganimiz yo'q. Yordam qilsa qilyapti, birovga ziyon ham tekkan. O'shunga ana shu uyda hech bo'lmasa yarmini shu bolaga shu bolani foydasiga hal qilib beringlar, mana shu yerda yashasin shu bola. Endi hozir bu farzandi bilan qayerga boradi endi hozir? Qayerdan joy qiladi? Yoshi mana 40 ga boryapti. 40 dan o'tdi. 40 dan o'tgan bo'lsa, endi uy-joy qilish qiyin bunga. Tayyor otasidan qolgan joyga joylashsin, mana shu yerda yashasin shu bola. Assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar. Mana bugun biz shu Xayrullohni hammamiz bilamiz, shu yerda tug'ilgan, shu yerda katta bo'lgan, ko'zimiz oldida. Mana yoshimiz 60 ga boryapti. Shu yoshgacha bu boladan bir o'zimiz ham, mahalla ham yomonlik ko'rgan yo'q. Birov bilan urushib talashib bitta yomonlik qilgan joyini eshitmaganmiz ham. Endi hozir boshiga bir shunaqa ishlar tushibki, endi hozir bir savol tug'iladi. Bu bolaga hammamizdan otamiz O'zbekchilikda. Ota ikkita bo'lsa, ikkitasiga bo'lib beradi. 3 ta bo'lsa, 3 tani bo'lolmaydi, bittasiga uy olib beradi.
Endi bularda habilagamda ikkita bola bor. Xohlasak ham, xohlamasak ham qonun ustuvor degan narsa bor. Qonunga ustuvorligini hisobga oladigan bo'lsak, o'sha joyda yarimi Xayrulloni ki bo'lib chiqadi. Yarimi Adhamjonniki bo'lib chiqadi. Endi boshqa biz endi bilgan narsa shu. Mana men oddiy misol o'zim ham uyimni o'rtasidan bo'lib berganman o'g'illarimga. Nimaga? 6 sotidan. Ha, 6 sotidan bo'lib berganman. Agar ishonmaganlar bo'lsa kelib ko'rishi ham mumkin. Urushdan ketyapti. Mendan keyin janjal. Ha, bu degani nima degani? Mendan keyin shu bolalarim bizni joy talashib, bir-biri bilan iyobiya bo'lmasin deb ko'zimni tirikligiga bo'lib berganman. Bizni O'zbekistonda shunaqa narsa. Bu otalik vazifamiz. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, farzandlarni hammasini bir xil ko'rishimiz kerak. O'shuning uchun bir qonun yo'li bilan bolaning haqqini ham shu hal qilib berishlarini biz so'raymiz. Bu bolasi bilan qaqa boradi. Endi to'g'ri, misol o'tirib kelgan u ish hamma xato qiladi. O'tirib kelgan bo'lsa o'zi javobini berib ashaqada keldi. U kelgandan keyin bu yerdan o'tirib kelgandan keyin ko'pchilik yomon ishlar qiladi. Bu kelgandan keyin hayotga qiziqishi, ishladi, uylandi, farzandi bor. Hayotga oldingi tomonga intilib boryapti bola. Demakki, yaxshi tomonga. O'shuning uchun biz so'raymiz, iltimos qilamiz. Qonun bo'yicha shu bolani ishini hal qilib bersalaring. Haylo yaxshi bola, o'zimiz mana shu 8 maktabda o'qib, chetda katta bo'lib, mana armiyaga borib xizmatlarni qilib keldi. Endi mana shu yerda mana farzandli bo'lib, hozir mana bunday uyda bunday muammo chiqqan ekan. Hozir boshqa joylarda kvartira qilib, sovuqda bechora ayoli yashayapti ekan. Endi shu o'zini uyini, o'zini ulushini ajratib berishini so'raymiz albatta hammamiz. To'g'rimi? To'g'ri, hamma. Biz shu hayvonlarni ham qo'shnilar bo'lamiz. Shu yerda katta bo'lgan yaxshi bola bu. Bundan hech qanaqa yomonlik kutmaganmiz shu paytgacha mana. To'g'rimi Nozimjon? Yomonlik ko'rganimiz yo'q endi. Men ham yana gapirib kelib qoldi. Bir oy bo'ldi majlis bo'lganiga, bir yarim oy bo'ldi. Bir oyim oldin mahalla yig'ilib, ajatda majlis bo'lgan. Majlisda yarim uyni bunga beradigan bo'lgan. Ashula turgan hammasi rozi bo'lgan. Shu yerda bir Sharxonda nachalnik melisasi bor ekan. Men otini ham bilmayman. Bu juda yaxshi odam ekan shu odam. Mana shu odam haqiqiy o'qigan, oliy ma'lumotli odam boshqa bo'lar ekan. Biz bu odamning gapidan bildik shu odam o'qigan odamning boshqacha bo'lishi. Shunday turdida u odam men aytib beray nima deganini. Bu Habillaga dadasi bu yerda o'tiradi, onasi ham bermay, onasining otasi bermayapti bunga. Habillaga dedi, "Mo'ylarni kim solgan?" dedi. Dedi, "Men solganman." Kegragini bunday ko'r, terib men solganman dedi. Bu daraxtlarni kim ekkan dedi, "Men ekkanman." Qaraganmisiz? Ha, "Bu bolani kim ekkan?" dedi. Dedi, "O indalmay qoldi dada. Siz ekkanmisiz?" dedi. "Sizdan bo'lganmi?" dedi mana shu bola. "Siz bo'lganda siz mana shu bolaga majbursiz. Siz o'zingiz chiqargan mevangiz dedi. Achchiq bo'lsa ham, shirin bo'lsa ham yeysiz mana shuni dedi. Yarmini dedi mana shu bolaga berasizlar dedi. Bu men dedi qonun bo'yicha men beraman, boshqa nachalnik Sharxonning nachalnik men shu gapni aytib ketgan. O'sha odamga rahmat. Bo'lmasa uy olishib ber, shu uy senlarga qolsin. Ashula biz Sharxonning nachalnik xursand bo'ldik. Ashula juda kuchli gapni aytdi. Abillaga tug'dirganmi shu bolani? Shuni farzandimi? Uni davlatga jinoyat qilib yetishtirgan ham o'sha odam bo'ladi. Buni ota-onasini o'zi sud qilish kerak aslida. Shunday bolani tarbiyalagan. Biz bu boladan yomonlik ko'rmaganmiz. Shuning uchun shu bolaga o'zining haqqini olib berishlarini so'raymiz ashula. To'g'ri. Qayerga boradi? Sovuqda mana ayoli boshqa joyda o'tirgan bo'lsa, o'zi boshqa joyda yurgan bo'lsa, o'zi qish kunidagi o'zingizni uyingizga qo'ygan odamingizni chiqarib olishga haqqingiz yo'q, menimcha. Qish kunida, bahorda chiqib ketish kerak, to'g'rimi? Endi bu odam boshqa joyda yashayapti, bular sovuqda. To'g'ri, To'g'rimi? to'g'ri. Bu odamning bolasi bu ham. Albatta. Bu ko'chada, birov ko'chada bo'lgan bola emas, uy joyi bor bola. Endi buyu bo'pti mayli, birar yerda bir tirikchiligini qilar bo'pti. Bitta joyda bir yashar. Ana go'dagiga xotini qayerda yashaydi u bechora? Ha, to'g'rimi? Ayoli, farzandi. Ayoli bilan farzandi qayerda yashaydi? Biz haqiqatda asha rahbarlar, tepadan odamlar kelganda majlisda hammamiz bo'lganmiz ashkuna. Mana bu Abdulagam aytmoqchi, o'sha odam boshqa odam kelib turib haqiqatni gapirdi. Haqiqatni gapirdi. O'sha odamga biz haqiqatda
tan berdik. Chunki haqiqatni gapirib ketdi o'sha. Haqiqiy o'qigan odam, Haqiqiy o'qigan odam ekan. olimlarning yaxshi odam ekan. Hisob kitob ham joyida ekan. Hamma yoqda hisob ko'rgan holatda tas gapirdi. To'g'ri gap gapirdi. O'sha yerda berildi bu bolaga. Berildi. Yana berildi. Yana bunaqasiga bo'lib ketyapti shular. Hozir shu endi oxirgi bir onasini bilasizlar nechadan o'shatasi. Nima fikr bildirasizlar onasiga o'ziga. Men mana 3 yildan beri shu yerda ishlayman. Janjallariga ham boshqasiga ham aralashib, hali bir marta sudga olib chiqdim. O'g'liga ham jarima soldik, onasiga ham jarima soldik. Bu janjal yana to'xtamayapti. Masala bitta uy talash. Uy nizo. Sizda bo'lsa u bunda bor, dadasi, onasi bor. Mezonada. Yo'q, mana o'zimizda buni 5 yil oldi. Uyda men 5 yil oldin bo'lsa men yo'q edim. Kanalning uyida ajratib berganmiz. Mana o'zi turib bergan. Keyin bu yoqda o'zimiz bor. Ya'ni sotgan odam beraman deb edi. Hozirda aytdim, bersin shundan tinchiydi shu. Ajratib bersin. Yo'q, shunga o Xayrulloga qanaqa fikrdasizlar demoqchiman. Mahalaga yaxshi allash odamni o'taychunmasi yo'qmi? Yo'q, haligi yomon xulq-atvorga ega emasmi? Yaxshi tavsiyanomasi bersa bo'laveradi. Endi boytog'a bu yerda bunday bo'lyapti sudda, ota-onam ne deyaptiki, men otam bilan ukamni urib haydab yuborgan ekanman. Endi hozir onamni urib haydayapman ekanda, mana biz uchastka nozinimiz bu odam u narsaga ko'z yumayapti ekanda. Misol men urib haydasam bu odam indamayapti ekanmiz. Shunaqa gap bo'lyapti-da bitta sudda hozir. Endi men aytayapman, hop uchastka nozir bo'lsa deyapman, men qamalib chiqqanman deyapman. Hatto men birovga deyapman, urib haydashga tursa so'kinib qo'ysam deyapman. Sraz chora ko'radi deyapman. Bu gaplar noo'rin deyapman. Chunki menga ham alam qilyapti-da, shuncha yil yerda tug'ilib o'saman, shu yerda mehnatini qilaman, endi katta bo'lganda, endi uylanib, farzandli bo'lganda endi chiq desa chiqib ketaversa men qayerga boraman hozir? Kimga borib yashayman? Endi er xotin uyni bo'lishamasan sotyapti. Men bu yerda nima aybim bor, boytog'a? Meni bu yerda nima aybim bor hozir? Hozirda mana shu uyda yashashga haqlimi? Albatta. Aytgan bo'ladan 5 ta farzandimiz hammasi bo'linadi. Hozir mana shu bolalar azizlar gap bor, shu bolalar tan jinoyatga moyillik qilyapti. Ota-onasi mana shu bolalarni hozir asabiy birga qaytarib yubordilar. Mana boytog'a maqroq qoldi. Hali bu yoq borgan, usto'mini qaytardi. Hozir bularni o'g'liga hozir bitta qudasi borda, qudasi gizgizlar mana bu sotgan ham yo'q degan tortiga. Bu sotgan haqqi ham yo'qda. Yedirat nimani nasib bolaga-chi? Qilgan nasib bolaga yapmoq o'sha yerdan ko'cha tomon o't o'tini bersin, bo'lsin, yana sotadi, nima qilsa qilaversin. Hozir asoy marobularchi qarang, yapmoq o'zi farzandni tonadi bo'lmasa. Nasib bolalar yapmoq hozir ikkita merosdan chiqarib olish kerak. Bu tan qamalsa boshqa bo'lsa yapmoq ularga qolib qoladi. Bu yana maqsad bitadi men hozir farzand bor, men o'g'limni teng. Mana o'g'illarim o'g'il yapmoqni o'qishdan bu hayotda qilish kerak, xuddi boshqa qilish kerak. Hozir shu asar bilan kelib yetib o'tib, hozir mana bu to'g'rilik kirdi bu bola. To'g'rilik kirib boshqani qilib yapmoqni bilan zot salomalik bor, boshqasi bor. Endi hurmatlayotgan, no'tqan ham qiladi, boshqa ham qiladi yapmoqni. Endi buni majbur qilmaslik kerak ota-onasi ham. Yo'q, to'g'ri, mana kelgan 3 yil bo'ldi deyapman. 3 yildan beri ena bola nizo xolos. Ko'chada birortasi bilan urushganini yoki spirtli ichimlik ichib muammo qilib berganini bilmayman. Faqat ona bola xolos nizosi. Ko'chada bu biz haliga nima dedi? Namshinasini eshitmaganmiz, ko'rmaganmiz. Oldin ota bilan endi odam bilan. Biz aytyapmiz, otaga oling yomon gapirmaylik. Men to'g'ri xayrli ko'p gapirdim. Nima bo'lsa sen otaga aytma. Yomon gapirma, boshqani qilma, aslo janjaldan qochaver deyapti, deyapti. Mushmush ko'tarib yurma, boshqani qilma. Juda ko'p nasihat qilyapmiz. Endi ular haddan tashqari mudag'i men hozir Sharxonatni tepaga berib apellyatsiyaga, boshqani qildim. O'sha marta biz sayyora sud bo'lgan deyapti ochig'i. Sayyora sud bo'lganda mana mahalla ko'pchilik borolmayapti tomonlarga. Yo'q, mana men aytayman. Kecha advokatga so'kkanman kecha. Ona beraman deganlar xayrlarga, to'g'rimi? Joy berib, siz yordam beraman degan. Materiali bor yana. Sudga chiqadigan bo'lsa yoki tergovga chiqadigan bo'lsa, taklif qilamiz. Xo'p, Borasizlar. boramiz. Opaga nisbatan qanaqa takliflaring bor, ya'ni onasiga, Xayrulloga qanaqa fikrlaring bor, o'sha yerda eshitamiz, gapirib o'sha yerda rahbariyat. Mayli. Bo'ptimi? Endi yo'q, yashamasin bu Xayrulloning o'zi xulq chataq. Bu yerdan chiqarib olish, bu yerda yashashga haqli emas deb fikr bildirasizlarmi? Yo, onasini bir yo'lga solishimiz kerak deysizlarmi? Nima fikrlaring bo'lsa, o'sha chaqirganda rahbariyat chaqirib borasizlar. Xo'p. O'tgan safar men olib borganman, to'g'rimi? Sizlar bo'ldinglar. Olib borganman. Yo'q, bunda ham xulosa yo'q, yana janjal. Endi mana mahalla oqsoqolimiz boytog'a.
Menga Boytog'a bir og'zim aytdi. Bitta seni eshiging tagida daraxt qopti dedi. Biz akavul tortadi. Kes dedi mana bir og'zim. Hamma kesyapti. Seni shoking bormi dedi. Bo'ldi opa, xo'p kesaman dedim. Ertalabda qo'ni qo'shlar turg'izyapti. Bor deyapti, kestirmaysanmi deyapti. Hamma kestirdi-ku deyapti. Bo'ldi dedim. Borib matafilachining uydan turib o'g'atdim aka ertalab 7da. Aka aytsam benzinim yo'q dedi. Masjid oldiga borib benzin olib keldim. Bo'pti keldim. Motorni shunday yurgizdi. Mana o'zi yag'ini bilasiz aka nima bo'lganini. Kechga yo'q hali. Kestirmaysan dedi. Uchastkavoyimiz ketgandan keyin men uyda bu yerda nima qilasan? Kirib qarg'ayapti, nima qarg'ayapsiz? Chiqib turib gapirib bu yoqqa ketasan, ketmon bilan kelib uryapti meni. Endi men nima qilay? Ota-ona ekan, yo'q, ona ekan, yo'q, qo'l ko'tarib bo'lmayapti, yo'q, so'kib bo'lmayapti, yo'q. Men ham yashashga haqqim bor-ku. Xuddi shu to'g'ri agar nima qilsa chaqirtirganda bor. Buni Mulkni yaqin bu bilan 10 yildan Mulk oshib ketdi. bersachi, Azamjon, sudga Sizdan berdi. oldindan bo'lganda bu. Sudga berdi. Dadasi. Uyni sotib olgan xudolari berdi. Bu yerda qaror chiqargan. U uydan xayrloni ham onasini ham chiqarib olsin deb qaror chiqargan. Endi shu masaladan bu boshqatda yana murojaat qilgan, hozirda kelib chiqqan yakunlangan yo'q menimcha. Yo'q. Yakunlagani yo'q. Endi buni aytishdi, aka shu bo'ldi. Onamni eshitgan xohlamadi sudya. Hozir bularni haqqini sud ajratib berish, ular sotilmasdan oldin Yo'q. joy-ku. Ajratib berish kerak edi, lekin ajratmasdan buni undan chiqib ketishga qaror chiqardi. Hozir tibbiy ariza qilib sudni boshqartirib, Shunda qilyapti hozir. Hozir buni yakunlanmadi hali. Mana endi domla ayting, misol, mana Boytog'a sizlar guvohsizlar. Meni misol yo otami, yo onami, yo ukami uydan urib haydaganim eshitdinglarmi mana? Yo'q. Yo'q, sudda hozir mana shunaqa deyapti, sudga ikkilanib qolyapti-da, qanday sen ota-onangni urib haydaysan deyapti. isbotlab ber demaysanmi? Yo'q, men Qani asosiy isbot rasm, beringlar video, deyapti. audio zapislaring qanidi? Men aytyapman, u ota-ona, ota bilan ukani mahalladan chiqib ketishga sabab mahallada bir boyga uyimizni sotgan, men u boydan qaytib oldim uyni deyapman. Yo, noto'g'rimi? Xabaringlar yo'qmi? Bo'lganligidan ham xabaringlar bor. Bor, meni xabarim bor. Aytib oldingmi hozir? Ne, Mahamadjon akaga aytganman. Aka pulni kimga berdingiz desam, dadam bilan ukang olgan mendan pulni. Uyni sotdik deb. Yo'q, aka bu uyda men yashayapman. Menikini ajratib beringlar, qolganini olavering dedim. Lekin men bu uyni bo'shatmayman aka dedim. Chunki men mana shu yerda tug'ilib o'sganman dedim. Endi hozir sudga borib olib turib, u aybini o'zlarining xatosini aytmayapti-da, domla. Advokatingiz bormidi? Ha, advokatim bor. Hozir aytmaga kelmadi yapyaptimiz Hozir mana tergov sudi u anaqa bo'lib turib, nima bo'lib qolyapti? Vaqtiga vaqti to'g'ri kelmay qolyapti. Odamni bo'shaganga men sizlar kech paytga bezovta qilishga men Ikkita oqsoqolni bor bo'lmasa hurmatli sudya, men ikkita oqsoqolni olib kelib ruxsat bersangiz dedi. Yo'q, bordi mahalladan vakillar bordi. Mahalla oqsoqolini jo'natgan vakillar bordi yerga. Borib aytdi haqiqatni, sayyor sud qilib bering dedi. Ha, mahallaga ko'chirib bering sudni dedi. Yaxshi. Bu yana 30 odam Sudyalar hozir mana aka ota-onaga, misol ota-ona asha sotib olgan, asha nima sotib olganga, ota-onaga sudyaga borib kelishinglar dedi. Misol asha Zafar akalar mana shu mahalla oqsoqolini jo'natgan vakil aytdi, mahallaga borsin dedi, mahallada kelishaylik dedi. Mana ularga biz chaqirib aytdik. Mana kechadan beri kutdik, kelmadi. Hozir bu yerga haydasa, aytib praktika bormisiz yo'qmisiz? Meni propiskadan bu yerdan Endi chiqarib, eshitdim, bu gapni eshitdim. Praktika yo'qsiz? propiska meni bu yerdan chiqarib, o garajda birovga Ana birovga nima qo'yib qo'yibdi? Buni kimdir shunaqa qilgan, uyushtirganda, bu gap olib dadasi kekkay beruvdi. Hozir buni uyda emas kerak, birovga qo'yib qo'yibdi praktikaga. Shuni mahallaga aytasiz, ko'rmadingmi sen kim qilganmi? Ha? Shuni kim davza qilgan edi shuni? Kim biladi, kecha Yo'q, yili borki, sanasi bor-ku. Ha, hozir gap olib betib o'tirganlarchi, bu praktikasi birov uyda. Chuqurroq joylashtirsa hamma yo'q. Yo'q, o'ta praktika nima olib kelgan misolda, birov uyga qo'yib qo'ydi praktikaga buni. Asfotlarga yo'q, bunga qo'yilganmi? Men misol zonadan chiqib kelganimda uchotim mana uyimga qo'yilgan. onasini farzandlari chiqadi-yu ba'zida. Mana majodan kiradigan bo'lsa, ashu orzopon zachisi bo'lmagan taqdirda ham, eri bilan zachisi bo'lmagan taqdirda ham ashu orzopon oilasi ikki o'g'li, qizi chiqadi. Yo'q, o'zingizda bormi shu narsa? Yo'q ekanda. Kecha topolmadik opa bilan. 600 mana men 242-xonadonda yashaydigan bo'lib chet davlatga chiqib ketyapman opa. Qaytib kelsam 659-xonadonga o'tib qolyapman. Kim buni kim qiladi? Mahalla kabineti, men sizlar ishlayta ketdim.
Qachon Mahalladan o'zgartirilmagan. Mahallada bo'lsa men qarang, qimmatga qasd qilgan ekan nima aytyapsiz? Yo'q, 2 oy bo'lyapti. 2 oydan o'tyapti. Shuni ko'rib qo'yamiz. Oilada chiqadi, onasini oilasida chiqadi Davrda farzand. bo'lmagan bu. Oldin bo'lgan bu narsa. Eski daftarlar turibdi. Hamma arxivda topshirsa ham biz sefda qolib qo'yganmiz, turibdi daftar. Siz qo'yasiz baribir ko'rasiz. Chetga davlatga borib kelyapmanmi? Kelsam meni uy raqamim o garajda oldida bitta to'g'onni uyga o'tib qolyapti hozir. Men bilan farzandlarim. Ana unaqadan chiqyapti hozir. Mayga o'zi chiqib qoldi, pasport stoliga borib ko'tardim-da. Chunki birinchi sudga borganimda bu bola yerda propisiyada turmagan deyishadi. Men ana shu yerda propisiyada turganman. Hatto meni metrikalarim ham uyimdagilar yoqib ortib boshqatdan chiqiladi. Bo'ldi metrikalarim. Pasport stolidan ko'tarding? Ha, pasport stolidan ko'tarsa, Qayerdan chiqyapti? 242 chiqdi birinchi. Chunki men 1 yilda bir marta qizil zagrab pasport almashtiraman, chet davlatga chiqqanim. 1 oy oldin zagrab pasport oldim. 242 dagi. Keyin mana suddan anaqa bo'lgandan keyin kelib turib ko'tarsak 659 bo'lib qolyapti. Men pasport stolida boshlig'iga aytibman, nimaga unaqa bo'lyapti desam, aka u bizdan bo'lmaydi, u anaqaga o'ting dedi. Ana hokimiyatda oldiga nima yagona dacha. Yagona dachaga kelsam, hamma yelkasidan qisyapti. Biz bilmaymiz. Qayerga berarkan bo'lmasa? Men ham shunga hayronman-da. Ha uni hali kerakli nimaga yuqori tashkilotga murojaat qilyapti, sen o'zing rozichilik bilan ariza qilsang deyapti. Ha, keyin o'tasan deyapti. U o'zingni o'zing sen bir o'tkazib olishga haqli emas deyapti. Hozir bitta asosda biyozning o'tkazib qo'yganitasi bor-ku. Asosiy rolda shu o'ynayapti-da. Bular judaga ash bo'lib yuribdi. Hozir buni yo'ldan chiqarib yuborsa, beros ketadimi? O'shanda aytyapti, sen bu qilmadan ekan, boshqani qilma. Jinoyatchi qo'ng'irma, boshqani qilma. Seni sud qarorini bekitib bo'ldi. Gap ortiga nima desiz? Buni voyaga yetgan inson bu. Bunga asos bergandan keyin buni sud qo'lga chiqarish kerak. To'g'rimi? Sud noto'g'ri qaror chiqarib qo'ygani uchun yana davom etyapti. Yerda haligini ishida bitdi. Hali odamni ishi bor bitdi. Qo'l bor. To'g'ri, tushuntiribmiz. Kim rol o'ynayotgan bo'lsa ham bunga noto'g'ri qaror chiqib qo'ygan. Mana siz ham mahallani oqsoqol olib qo'ygansiz misol. Mana mahalla oqsoqolimiz. Mana mahallamizni domlasi misol. Mana shu domla meni o'qitgan, mana shu domlalar misol. Mana yana domlalar meni o'qitgan. Mana biroz aytinglarchi, men biror marta ota-onamni urganimni yoki ukam urib uydan haydaganimni eshitdinglarmi? Bu odamlar kelmadi, obiga guvoh bo'ldi dedi. Men nima boryapman aka. Non pozab kelaman dedi. Ha, o'zim olib kelaman. Nonlarni olib to'g'ri deb otam dedi. Aytdim, o'shanda ham qo'yib yuborib mayli dedi. Tashqaridan olib keldi. Biz ham aytyapmiz, menga ham ota-onam qarab, yaxshi butun yo'lga chiqib qolish mumkin-da endi ular. Endi mana shu Azam aka uchastka nozirimiz bir kun telefon qildi-da, men och qolyapman, meni boqmayapti dedi. Mana Azam aka kelib, produktlarni halidan dedi. Mana o'zi ochib ko'rdingiz aka, bekityapmizmi biz aka? Ko'chada turadi. Boytog'a halidanni ko'chada turadi tashqarida. Produktlar litsenziyani tagida turadi. Men bekitib olaman, nimaga bekitib olaman? Ha men bitta xotinim, ikkita bolam bo'lsa, ular qancha ovqat yeydi? Men bir oyda 3 kun, 4 kun uyda bo'lsam. Ha yeb ichib chiroyli bo'lib duo qilib o'tiradigan paytida qilayotgan ishi to'g'rimi hozir? Ha desa bolvonim meni urib haydadi. Hali kuni ham o'zi ketmon bilan urib turib, shab borib baynsiga yotib, keyin prokuraturaga bordi. Ha u noto'g'ri emasmi? Ota-ona ham shunchalik bo'ladimi? O'zini ko'kartirganmi? Ekspertiza qilganmi? Nima qilgan? Ekspertiza jo'natildi. Yo'q, meni mana jo'natdi, men uchastka nozirim bor ekspertizaga anjonga borasan. Men borib ekspertizadan o'tib xulosalarni olib kelib berdim. Meni urganlik to'g'risida ko'karganlar. Sen hayron hozir birinchi o'rinda shuki, propiskani to'g'rilar. Alon nimani mayta olib o'tib, uchastka o'tib shu martaga mana Azamjonda bor, nima divorsiga gaplashib qo'yapsiz. Propiskani mayta qo'y. To'g'rimi? Sen propiskani to'g'rilab bilan chunki. Keyin mana bu yoqqa qaytib boramiz dedim. Bilib bor. Endi sizlardan iltimos bo'ladi-da, tog'a. Mutaxassis chaqirsin, o'zimizni xotir qiladi. Mahalladan hokimoyi bormi, ko'cha boshi bormi, oqsoqollar bormi? Lekin uni ayol bilan ham, ya'ni onasi bilan gaplashib, qo'y endi. Yoshing bir joyga keldi, yoshing katta, yosh bola emassan. Mahallada obro'ying bor, boshqang bor deb tursan, muhokama ham qilish kerak deb ayol har bitta odam muhokama qilavermasdan. Men nima qilaman? O'tgan safar sudga chiqib bunga jarima soldim, onasiga jarima soldim. Mana kecha janjali. Ikki tomon ham arz olgan. O'tkazdim ekspertiza.
onasi bugun ketdi. Ertaga xulosa tan jarohati beradigan bo'lsa men ikkovi ham yana Adamlar burada mana deputat bor, ya deputat mana misol tarqib 30 kishi mana mahallani borgan. O'sha gapni qo'ydan ketdi. Uchastkova yo'qchimanki tog'a xulosa qilyapti, xolos. Ularni ayol kishi qo'y desak mana kecha azimagan bitta terakda deb janjallashgan. To'g'ri. Bu mahalla aytyapti, o'zi kesdi bu. Kesib tashlang. Kesmadi mana shu Yo'q, paytda. hozir uyda. Kestirmayapti-da. Kesdik. Qolgan gaplashib olasizlar ham vizitga. Mahalla nima bo'lsa shu deng. Mahalla kesdimi, men ham kesaman deng. Ataga rasmat ko'rsatasiz. Men biz aytamiz. Kechaga mahallaga gap qo'ysa menga telefon qildi. Ha. Bu ekologga yo'q, o'tgan narsa ekan, haligi terak. Nimada? Chinozda endi. Kesishmi? Haydovchimi? Mumkin emas ekan telefon qilyapman. Men aytdim, uni ustidan bisakot simotyapti. Ertaga u simni shamolda uzib kelsa qanchaga tushadi, qancha pulga kelyapti bu Qarang, narsa. haligi nima qilgan. Qancha pul Uni deydim, sarfladi ushlab davlat. qo'ysa bo'laveradi deyapti. Gap qani. Kesib tashlang. O'sgandan keyin hech narsa qolmasin. Hali nari tomon ham kesiladi. U ikkovi ariqni chekkasi hech narsa qolmaydi. Latoy bo'ladi bu. Loyihaga kirdi. Yo'q, shuni endi men mahalla oqsoqoli aytdi, qo'ni qo'shnilar aytyapti. Endi meni mahalla oqsoqoli aytgandan keyin qo'ni qo'shnilardan ortiqcha joyim yo'qmi meni opa? Shuning uchun olib kelib kestirib yuboray desam, endi janjal qilib qarang domla. Maqsad nima desiz, meni qamatishsa bular, ya shu uyni bemalol egallab sotishsa, er-xotin pulni bo'lib olish kerak-da, bo'ldi. Kechdan oldin nimani chaqir, Azamjonni chaqiring. Kechagingizda. To'g'rimi? Kechga turishni keldi. Turib ketdan. boni vaqtda kesib olmoqchilar hozir shunday. Uchastka bor. Buni ham ishi borda. O vizit bo'lib qoldi dedi. Ashunga mana shu opa mahalla komitetiga, mana shu opa ham aytsin, mana misol sizlar ham mana shu yerda turibsizlar, bilasizlar. Men biror marta ota-onani urib uydan haydaganim eshitdinglarmi? Men ashunga savolga javob qidirolmayapman, topolmayapman. Avrini xotinlardan olib kelib, urganini isbotlab berdi. Yig'iz bayon qilib gaplashib, rosa gapirdim. Mana bolangiz yaxshi topar ekan. Ana o'g'lingiz eringizga qarayapti ekan dedim. Mana shu yerda shu bolangizni duosini qilib chiroyli o'tiring dedim. Mana shu bolangiz mana sizga yuragim og'riyapti hojiga deyapsiz. Men mana shu bolaga kecha aytdim. Onangizni oldiga borib kechirim so'rab, ona seni o'zim hojiga olib boraman deb aytingchi nima derkan desam, aytganman, opa rozi bo'lmadi-da dedi. Yana ayting dedim. Zo'ra shaharga borib kelsa, ota bola bir-birini, ena bola mehribon. Boramiz, xarlashib bir borib kelsa $1100 $950, $850 ham ketyapti. Yo'q, mana domla. Ko'p odamni Mana o'zgartiradi. Vohab tog'a, siz mana boy tog'alar kirganlarda uyga to'plananda. Dadamga aytganman, o'zinglar oldi. Ichkilikni tashlang dedi. Men sizlarga umraga jo'nataman deganmanmi? Yo'q, aytmadimmi shuni gapni? Yo'q, shuni yana qiling shuni. Yana bir onangiz oldidan o'ting. Zo'ra ashitlasizlarni mehrlarini yana jo'sh urdirsa bir-birlaringga. Shuni qiling. Quloq solmaydi seni. Biz mana ko'p Biz guvohi o'zini bo'ldik. xotin-qizlar bilan kirib ham gaplashib chiqdik. Bir svet o'chirdi, 102 qilgan ekan. Azamjon opa dedi, men kirdim, sizlar ham bir o'rganib chiqinglar dedi. Yo'q, natija bo'lmadi. Keyin kecha bu bolaga aytdim, nimaga svet o'chirdi desam, pajani bo'lib o'chib qoldi. Bir tomon yonyapti, bir tomon o'chyapti. Tuzatganimcha vaqtim tugab qoldi, ketadigan vaqtim bo'ldi. Hozir tuzatib qo'ydim, opa, ham yo'q, yorug' dedi. Men undan kelib chiroyli yoqib qo'ydim dedi. Endi bir kun svet o'chganiga 102 qilib bolani ustidan avf qilish mumkin emas-da onaga. Bir-birini tushunish kerak. Birinchi o'rinda oiladachi hamma yo'q tushadigan ona. Asli onachi hammasini birlashtirib olsa bo'ladi. Men o'zim. Siz menga qarang, ana shu gaplarni advokat ko'z olyapti. O'sha kasofat kelib kecha ashiga to'kib berdi, telefonda ko'rdida. O'sha kelib turib, mo'ljallar to'g'rilashdi gaplarni. Nimaga siz propiskani kim chiqargan? O'shani ishi. Bu men sizga qarshi nima tashkilot gaplarni. Biz 10 teshik qolib, bitta ishni qo'yadi bor. Keyin mana bunaqada Vohab tog'a, mana sizda ham misol 3 ta qiz bor-a, misol hammasini uyga joyli qilgansiz. Bergan hammalarda qiz bor-da, misol mana. Opa sizda ham misol mana hozir birovni qizini olganman men misol mana. Nomozxon, mana shu qiz misol. Ishga ketadigan bo'lsam, uyga olib borib tashlab qo'yib ketaman-da, 1 oy 1,5 oyda kelsam borib olib kelaman. Endi bunaqa qilib men qachongacha yuraman men? Ha, mayda qo'ni qo'shni tanisin u ham. Mana shu mahallada men ham bolalar katta bo'lish kerakmi? Buni tashlab ketsam, men ketdim deguncha Vohab tog'a mana shu eshik tagiga kelib qarg'a, mana o'zingizga ham kecha videolarni qo'yib berdim. Chidamaganimda 360 kameradan ikkita olib kelib qo'yib, qo'riqlashga o'tkazdirib qo'ydim. Oxiri. Endi men ham nima qilay Vohab tog'a? Aslida hali bo'lib berganda, Xushobek gapirganda bo'lib berdi-yu. Agar bermasa, pul topib uyga beraman-da, to'g'rimi? O'shada bo'lib berdi. Sha devoqqa borishimiz kerak edi. Yo'q, ashunda yig'ladi-da dadam bilan ham.
jon bolam endi bitta uyda yashab bo'lib olsang, uyat qo'shni, mahalla ko'yda oldida deydi. Endi nima bo'lsa ham ota-ona mayli nazaridan qolmaydi, men ashishni qilmadim o'qibdi. O'rtoqlarni hamisha to'g'rimi aytishdi? Devoq qilamiz, to'xtatib qo'ydik. Endi hozir mana o'rtoqlarimni qarang, bittasi qiz chiqaradi-yu. Mana o'zingiz o'g'lingiz o'rtog'im, o'g'il uylaydi. Men qachon o'g'illarni katta bo'ladi bunaqada? Xotin olib, xotin qo'yib yuborsa. Endi uka boshqa qilgan, hozir o'zingizni jiloga tortmaydi. To'g'risi, asabiyni jilo bo'ladi. Sen yo'qni aytdim-ku, undaqa yo'lga kirma. Yaxshi bo'lib, ishingni qilib yap tortgan. O'zingga xushyor bo'l. Ana nariga Xudo tomonidan hammasi qo'ldan keladi gap tortib. U bolani yaxshi bilamiz biz. Sharxonda yurganmiz gap tortgan. O'shaning uchun mashinaga ham xushyor bo'l, o'zingga xushyor bo'l. Birov kelsa ham kechqurun ham buncha qo'shilma gap tortgan. Ayvoningga xushyor bo'l gap tortgan. Bolangga xushyor bo'l. O'zing xushoringni oshir. Ben kelibodi ikki ketayotganingizni yaqin bo'lmasangiz, bir bizni gap qilib qo'y. Bolaringni. Biz kelin o'tirib turamiz, kelganingiz gap tortib, ana siz uytiribdi. Lekin birinchi o'rinda kelib, o'zingni praktikaga to'g'ri bo'lsin. Xo'p, bo'ladi. Sog' Super kan super.
Unda hech narsani qilmadi. Yo'q. Bo'ldi. Majlis ijrochilar Sharqon tuman davlat ijrochisiman, ismim Shohrux Hamdam Ahmadjon. Ish kunida bo'lgan fuqarolik ishlari bo'yicha Bo'ston tumanlar orasida 2025-30 sentyabr kungi javobgarlar Hakim Xayrullo Hazizullayev va Hakim Muxlisoxon Mustafaali qizi 2019-yil 18 sentyabrda tug'ilgan Akbarali Mustafa Ahrozbek o'g'li va 2025-yil 19-may kuni tug'ilgan Hakim Muhammad Xayrullo o'g'li ismli voyaga yetmagan farzandlari bilan birga davomli Odil Avazbek Solievga tegishli bo'lgan Andijon viloyati Sharqon tumani Bobochiy mahalla fuqarolar yig'ini Qizil Arak ko'chasida joylashgan 243-raqamli ijroda majburiy tartibda ko'chirish ko'rsatilgan ushbu ish yurtimidagi ijro hujjatini ijrosini ta'minlash maqsadida mahalla raisi, milliy gvardiya, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar, tez yordam xodimlari bilan kelindi. Majburiy ijro tayinlanib, taraflarga xabarnomalar berilgan. Qarzdor Hakim Xayrulloga ham pochta aloqa tarmog'i orqali xabarnoma jo'natilgan. Xabarnoma jo'natilishiga qaramasdan qarzdor uyda yo'qligi aniqlandi. Qarzdorning ijro harakatlarida qatnashmasligi ijro hujjatini to'xtatishga asos bo'lmaydi. Shuning uchun mana hamma taraflar keldik. Kelganimizda qarzdorga tegishli bo'lgan ikkita xona qulfligi aniqlandi. Narigi boshqa xonalarda qarzdorning onasi ismi familiyasi kim edi onaxonning? Mahmud Orziqon yashayotganligi aniqlandi. Qarzdorga ikkita xona tegishli. Ikkita xonalar hozirda qulf, shuni xolislar ishtirokida ochib, qarzdorga tegishli bo'lgan narsalarni xatlab ochib, o'zi keladi, musodaralanganiga topshiramiz. Mana gvardiya xodimlari o'zi o'rnatilgan kameralarni ham eshik bitirilganda oladi. Bo'ldi, ketib qolishlar bilan. Boshlaydi. Qani pul tuzadigan? Xolislar. Ularni olishlar. Mana xolislar. Kelinglar aka, xolislar. Xolislar qani? Xolislar ishtirokida buziladi. Opa siz ham yuring, malakamiz. Kelinglar. Doktor Da'vogar Odil Avazbekka siz eshikka ziyon yetsa, mana sizni nomingizda kadastr hujjati ziyon yetsa e'tiroz yo'q, sababi uydan ko'chirish bo'yicha da'vogar sizni uyda kadastr hujjatingiz e'tiroz yo'q. Chunki eshikka ziyon yetishi mumkin-da. Ziyon yetib bo'ldi. Qani xolislar? Xolislar kelinglar. Rais chiqing ko'ryapman. Oching eshik. Ha, bo'ldi. Xo'p bo'ladi, tushunarli. Nimaga? Qarori bor. Mana eshikni ham oching. Hop, shuni oching. Aladoni bor, sarvon, devon olyapti, yo'qga. Hammasini sizlarga ko'rsataman. Bandisi ham bor ekan-a? Ha, bu hozir narsasiga qara, ochildimi? Ochildi. Keling, qani xolislar, kelinglar. Qani kamerasi
Qarasam. Svet qayda buni? Sveta. Gilamlar ham kimga? Shu nimaga tegishli? Ayg'il akaga. Oyoqda yechib kiring. Yo'q, bunda qaytarib qo'yish. Gilamni. Izidib. Svet yoqadingda qani nima? Hayon. Qaytaman. Mana qani nima? Baxtiyor aka. Xolislar, rais kiringlar. Mana nimalar hamma narsasi syomka qilib qo'ydi xolislar. Bilib qo'yinglar, endi prezident nomiga yozilgan har bir murojaat belgilangan tartibda sinchiklab atroflicha qonuniy asosda o'rganib chiqiladi va qonun buzilishi holatlariga yo'l qo'ygan sud organlari xodimlariga nisbatan jinoiy javobgarlikka tortishga qadar keskin choralar qo'llash masalasi qo'yiladi.